Faberlic kompaniyasida o'zimni biznesimni 250 ming so'm bilan boshlaganman va mana shu 250 ming so'm orqali bir yil ichida bitta mashinaga erishganman. Tezda o'sha direktorlikka chiqib, bolalar bilan birgalikda birinchi avtomobilim, erishgan yutug'im bu Spark avtomobili bo'lgan, ikkinchi avtomobilim bu Gentra bo'lgan. Undan keyingisi Malibu 2 avtomobili bo'ldi va hozirgi kunda 6 oy bo'ldi, bilasiz, BYD Song Plus gibrid rusumida shu avtomobilni o'zimga sovg'a qildim. Uyda o'tirib, shuncha farzand bilan har 21 kunda 20-25 million maosh olaman. Judayam xursand bo'laman. Men aynan bugungi kunda o'z biznesimni Faberlic bilan olib borayotganimdan. Hozir biz ijtimoiy tarmoqlar, internet rivojlangan zamonda yashayapmiz. Umumiy hisobda o'sha ham uylar, ham mashinalarni bemalol bir yil ichida bitta ayol kishi uyda o'tirib to'rttalab, beshtalab mashinaga ham, uyga ham mana shu Faberlic orqali erishsa bo'ladi. Asosiysi, kompaniyada bizda ish staji yuradi. Bizni kelajakda pensiyamiz judayam katta miqdorda chiqadi, chunki boshqa davlatda ishlari bilan solishtirganda bizni пенсионный фонд yaxshigina to'laymiz. Hozirgi kunda ikkilanib turgan, bular aldoqchi yoki ishonmayman deydiganlarga mana sizlarga bitta isbot va man sizlarga har biringlarga tavsiya qilib qolaman: bekor uyda o'tirgandan ko'ra, serial ko'rgandan ko'ra, semechka chaqqandan ko'ra, mana shunaqa uyingizda o'tirgan holatda ham farzandlaringiz davrasida maza qilib mana shunaqa million pullarni olib daromadga chiqish imkoniyati hammada bor.